Aniq va ma'lumotlar. Sezgi a'zolarimiz orqali bilishimiz mumkin bo'lgan otlar bu aniq otlar hisoblanadi. 5 ta sezgi a'zomiz bo'ladi, bilasiz. Ko'rish, hid bilish, ta'm bilish, teri orqali sezish va eshitish. Mana shu 5 ta sezgi a'zomiz orqali bilishimiz mumkin bo'lgan otlar aniq otlar hisoblanadi. Kitob bizni ko'rishimiz mumkin. Mashina ko'rishimiz mumkin. Uy, eshik, dutor, pankaza qoidada berilyapti. Demak, bularning barchasi aniq ot hisoblanadi. Sezgi a'zolarimiz orqali bilishimiz mumkin bo'lmagan, faqatgina e'tibor berasiz, tasavvur va tafakkur orqali idrok qilinadigan narsalarni bildiruvchi otlarga mavhum otlar deyiladi. Demak, xayol, aql, uy, go'zallik, mana bu kabi otlar mavhum otlar hisoblanadi. Demak, mavhum otlar bu faqatgina tasavvur va tafakkur orqali bilishimiz mumkin bo'lgan otlar. Masalan, baxt. Baxt bu mavhum ot. Baxt nima? Kim qanday tushunsa, tasavvur qilsa, qanaqa tasavvur qilsa, chunki u aniq narsa emas. Aniq baxt deganda ma'lum bir narsa tushunilmaydi. Qanday tasavvur qilsa, ana shu narsa baxt hisoblanadi. Demak, bizni tasavvurimiz orqali idrok qilinadigan ot. Yoki pari. Pari yoki farishta bo'ladigan bo'lsa, bular faqatgina tasavvurimiz orqali bilinadigan otlarimiz. Farishta. Farishta qanaqa? Kimdir yosh bo'lan qiyofasida tasavvur qilsa, demak, shunaqa narsa. Yoki kimdir bir go'zal ayol sifatida tasavvur qilsa, demak, o'shanaqa. Demak, faqatgina tasavvurimiz bilan bog'liq otlar. Biz qanaqa tasavvur qilsak, xuddi shunaqa ot hisoblanadi, ya'ni tasavvur va tafakkurimiz orqali idrok qilinadigan otlar hisoblanadi. Uyqu bir aniq emas. Demak, hayo aniq emas. Orzu, demak, mavhumot. Qalam, demak, solishtiradigan bo'lsak, qalam, o'rik, o't. Mana bular bilan tanaganlarimiz baxt, pari, farishta, uyqu, hayo, orzuni solishtiradigan bo'lsak, demak, aniq bo'lib qoladiki, qalam deganda uni ko'rishimiz mumkin, ushlashimiz mumkin, ishlatishimiz mumkin. Mana bularni esa faqatgina tasavvur va tafakkurimiz orqali bilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, faqatgina tasavvur va tafakkur orqali bilishimiz mumkin bo'lgan otlar mavhum otlar hisoblanadi. Aniq otlar bemalol birlik va ko'plikda qo'llanadi. Masalan, kitob birlikda, kitoblar bo'ladigan bo'lsa, ko'plikda bemalol qo'llaniladi. Mavhum otlarga ko'plik shakli qo'llanilganda, demak, ko'plik ma'nosi emas, ta'kidlash, kuchaytirish. Demak, mavhum otlarga ko'plik qo'shimchasi qo'shilganda kuchaytirish ma'nosini ifodalaydi. Masalan, xayollarga cho'mdi bo'ladigan bo'lsa, xayolning ko'pligi emas, o'sha ko'proq cho'mganligini ifodalaydi yoki g'azablarim kelib ketdi. Nafratlarim kelib ketdi. Nafrat ko'pligi emas, o'sha jek kuchliroq nafratlanganligini ifodalashga, kuchliroq g'azablanganligini ifodalashga xizmat qiladi. Demak, mavhum otlarga ko'plik qo'shimchasi qo'shilganda ta'kidlash, kuchaytirish kabi ma'nolarni ifodalashga xizmat qiladi. Berilayotgan mashqlardagi o'sha mavhum otlarni topib chiqishga harakat qilasiz. Masalan, 325 mashq hasad bu mavhum ot, yurakning zanglashi qaysarlik mavhum ot, mag'lubiyat mavhum ot. Oyog'ingiz yugursa maqsad mavhum ot. Tilingiz yugursa boshingizga falokat. Demak, falokat qanaqa tasavvur qilsak, xuddi shunaqa narsa, demak, mavhum ot. Yalqovlik mavhum ot, muhtojlik mavhum ot. Narsa deb odamlar e'tibor bu mavhum ot qolish yomon. Hayo mavhum ot qalbning haqiqiy ko'zgusidir. Demak, mavhum otlar va aniq otlarni topishga harakat qilasiz mashqlardan. Mavhum ot yasovchi qo'shimchalar berilyapti. Lik, chi, inch. Masalan, shodlik bo'ladigan bo'lsa lik, quvonch bo'ladigan bo'lsa chi, sevinch bo'ladigan bo'lsa inch. Demak, lik, chi, inch qo'shimchalari mavhumotlarni yuzaga keltirishga xizmat qiladi. Demak, 327 mashqda o'sha yasama mavhumotlar berilyapti. Ovunch, tinchlik, xurramlik, ahillik, ahmoqlik, yupanch, yaxshilik, qo'rqinch, yomonlik, o'kinch. Demak, mavhumot yasovchi qo'shimchalarga e'tibor berasiz. Barcha mashqlardagi mavhumotlarni topib chiqasiz. Otlarning lug'aviy shakllari, son shakli. Otlarning ko'plik qo'shimchasi ko'plik shaklini olishi bu, demak, ko'pligi hisoblanadi. Umuman otlarning son shakllari haqida gaplashadigan bo'lsak, otlarda son ikki xil bo'ladi: birlik va ko'plik. Birlikni yuzaga keltiruvchi maxsus shakllar yo'q. Masalan, kitob, olma, qalam bo'ladigan bo'lsa, birlikda bo'ladi. Kitoblar, olmalar, qalamlar bo'ladigan bo'lsa, ko'plikda bo'ladi. Demak, son shakllari o'zbek tilida ikki xil ekan, birlik va ko'plikda qo'llanilar ekan. Ko'pliklar qo'shimchasi orqali. Bundan tashqari yana ayrim yo'llari bor, ya'niki otdan oldin ikkidan yuqori sonlarni keltirish orqali, masalan, ikkita kitob, 10 ta bolam, 20 ta olma kabi ikkidan yuqori
sonlarni keltirish orqali ko'plik hosil qilinish mumkin yoki daraja miqdor ravishlarini keltirish orqali yuzaga keltirish mumkin. Ko'p kitob, bir qancha kitob, bir talay bola kabi o'sha daraja miqdor ravishlari, ikkidan yuqori sonlar va ko'plik qo'shimchasi orqali yuzaga keladi. Otlarda ko'plik. Birlikni yuzaga keltiruvchi maxsus shakllar yo'q. Demak, o'sha ot bo'ldimi, asos holatda ot bo'ldimi, albatta agar ko'plik shakllari bo'lmasa birlikda degan hukm beriladi. Otlarning ko'plik shakli ko'plik ma'nosidan tashqari hurmat, umumlashtirish, kuchaytirish kabi ma'nolarni ifodalashga xizmat qiladi. E'tiboringizni quyidagi ma'lumotlarga tortmoqchimiz. Birinchi qoida berilyapti, kelishik va son shakllari otlarning doimiy xususiyatidir. Doimiy xususiyat deyilgani bu ot bo'ldimi, albatta o'sha otda mavjud bo'ladigan xususiyat hisoblanadi. Otni tark etmaydigan xususiyat hisoblanadi. Buni biz firmasida ham gaplashgan edik. Esingizda bo'lsa, demak, otlarning doimiy xususiyati kelishik va son shakllarida qo'llanish. Ya'ni ot bo'ldimi, albatta qaysidir kelishikda bo'ladi. Masalan, kitobning bo'ladigan bo'lsa, qaratqich kelishigida, kitobni bo'ladigan bo'lsa, tushum kelishigida, kitob kelishigi aniq emas deyilmaydi. Kitob bo'ladigan bo'lsa, bosh kelishikda degan hukm beriladi. Albatta, ot bo'ldimi, kelishigi topiladi. Yana qaytaraman, doimiy xususiyat degani o'sha doim o'sha tark etmaydigan xususiyat hisoblanadi. Ot bo'ldimi, albatta kelishigi topilishi shart va zarur. Bola bosh kelishik, gulbahor bosh kelishik. Demak, albatta qaysidir kelishikda bo'ladi va uning soni aniq bo'ladi. Ya'ni birligi va ko'pligi aniq bo'ladi. Kitoblar bo'ladigan bo'lsa, ko'plikda ko'p kitob, ko'plikda 10 ta kitob, ko'plikda kitob bo'ladigan bo'lsa birlikda. Demak, uning soni noaniq bo'lishi mumkin emas. Demak, kelishik va son kategoriyasi otlardagi doimiy xususiyat hisoblanadi. Masalan, kitob misolda berilyapti. Kitob bosh kelishikda birlikda. Demak, qaysidir shakl bo'lmaganda ham kelishik va son shakllari albatta topiladi. Qo'shimcha bo'lmaganda ham. Kelishik shakllari otning doimiy xususiyati emas. Demak, uzr, egalik shakllari otning doimiy xususiyati emas. Ya'ni egalik shakllari agar egalik qo'shimchasi bo'lsa, qaysidir shaxsga qarashligi aniqlanadi. Agar egalik qo'shimchasi bo'lmasa, hech bir shaxsga qarashli emas, demak, egaligi doimiy xususiyat emas. Bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Masalan, kitobim, kitobing, kitobi. Kitobim birinchi shaxsga qarashli, kitobing ikkinchi shaxsga qarashli, kitobi uchinchi shaxsga qarashli. Kitob bo'ladigan bo'lsa, hech qaysi shaxsga qarashli emas. Demak, egalik kategoriyasi otlarning doimiy xususiyati emas. Kelishik va son kategoriyasi otlarning doimiy xususiyati. Doimiy xususiyat degan, demak, ot bo'ldimi, albatta o'sha ot bilan birgalikda bo'ladigan xususiyat hisoblanadi. Ko'plik qo'shimchasining vazifalari berilyapti, demak, e'tiboringizni tortmoqchiman. Birinchi qoida berilyapti, ko'plik qo'shimchasi donalab sanalmaydigan otlar. Donalab sanalmaydigan otlar bilasiz, un, tuz, shakar, suv va hokazo. Donalab sanalmaydigan otlarga qo'shilganda, demak, xilma-xillik, tur, nav kabi ma'nolarni ifodalaydi. Ya'ni uslubiy vazifa bajaradi. Uslubiy vazifa bajaradi. Qaysi qatorda ko'plik qo'shimchasi uslubiy vazifa bajargan desa, shunaqa misol olingan bo'lsa, bemalol to'g'ri javob sifatida olishingiz mumkin. Demak, unda haqiqiy ko'plik ma'nosini ifodalamaydi. Masalan, gul deganda bitta gulni tushunamiz. Gullar deganda bir nechta gulni tushunamiz. Endi un deganda bitta un, unlar deganda bir nechta un tushunilmaydi. Do'konga unlar keldi. Unning turi har xil, o'sha turdagi yoki har xil navdagi un kelgan bo'ladi. Yoki guruchlar qancha deb savol beradigan bo'lsak, o'sha do'konga kirib yoki bozorga borib guruchlar qancha desak, guruchning ko'pligi, guruch deganda bitta guruch, guruchlar deganda guruchning ko'pligi emas. Guruchlar deganda guruchning turi, alangami, devzirami va hokazo, demak, turi tushuniladi. Demak, donlab sanalmaydigan otlarga qo'shilganda xilma-xillik, tur, nav kabi ma'nolarni ifodalaydi. Ikkinchi qoida berilyapti. Yakka yagona otlar yakka yagona otlarga qo'shilganda kuchaytirish, ta'kidlash kabi ma'nolarni ifodalashga xizmat qiladi. Masalan, boshlarim og'rib ketdi. Tabiatdan yakka yagona yaratilgan otlar bor. Masalan, quyosh, masalan, oy, masalan, bosh, masalan, yurak, masalan, til va hokazo. Bu kabi otlarga ko'plik qo'shimchasi qo'shilsa, o'shaning ko'pligini emas, ma'noni kuchaytirib beradi. Masalan, tillarim charchab ketdi. Tillarim charchab ketdi bo'lsa, o'sha ma'noni kuchaytiradi. Yoki yuraklarim ezilib ketdi. Ularning ahvolini ko'rib yuraklarim ezilib ketdi. Demak, o'sha kuchaytirish, ta'kidlash ma'nosini ifodalaydi. Ba'zi sonlarga qo'shilganda, o'sha ayrim sanoq sonlarga qo'shilib, taxmin, chama ma'nosini ifodalaydi. Soat 10 lardan boshlanadi.
Soat 10 larda keling bo'ladigan bo'lsa, demak 10 un atrofi nazarda turyapti, chama taxmin ma'nosini ifodalaydi. Soat 10 larda telefon qildi. Aniq emas. Demak, chama taxmin ma'nosini ifodalaydi. O'sha 10 ning ko'pligini emas, chama taxmin ma'nosini ifodalashga xizmat qiladi. Qarindoshlik otlari bor. Masalan, opa, aka, singil, ota, ona, tog'a, xola, amma va hokazo. Kabi qarindoshlik otlari bor. O'sha qarindoshlik otlariga qo'shilganda ko'plik qo'shimchasi hurmat ma'nosini ifodalaydi. Masalan, xolamlar keldi. Masalan, dadamlar salom aytdi. Masalan, akamlar keldi. Bu yerda e'tibor berishingiz kerak. Agar egalik qo'shimchasi va ko'plik qo'shimchasini o'rinlashtirishga e'tibor berishimiz kerak. Birinchi egalik qo'shimchasi, keyin ko'plik qo'shimchasi kelganda, birinchi va ikkinchi shaxsda, demak, hurmat ma'nosi ifodalanadi. Demak, birinchi va ikkinchi shaxs egalik shakllari ko'plikdan oldin keladigan bo'lsa, qaytaraman, hurmat ma'nosini ifodalaydi. Xolamlar, xolanglar. Akamlar, akanglar. Agar ko'plikdan keyin egalik keladigan bo'lsa, unda hurmat ma'nosi emas, haqiqiy ko'plik ma'nosini ifodalash mumkin. Demak, xolamlar keldi. Bitta xolam keldi. Hurmat ma'nosida ishlatyapman. Xolalarim keldi. Bir necha xolam keldi. Akanglar. Bitta akang. Bitta, demak, akasi hurmat ma'nosida ishlatyapmiz. Akalaring, bir necha akalar. Demak, egalik qo'shimchasi o'sha ko'plik bilan qanday o'rinlashiga ko'ra ma'noga da farq kuzatiladi. Demak, birinchi egalik, keyin ko'plik, hurmat. Birinchi ko'plik, keyin egalik. Bunda haqiqiy ko'plik ma'nosini ifodalaydi. Atoqli otlarga qo'shilganda umlashtirish, yaqinlik kabi ma'nolarni ifodalashga xizmat qiladi. Masalan, Odilbeklar kelishdi bo'ladigan bo'lsa, bunda umlashtirish ma'nosini ifodalayapti. Umuman Odilbek va Odilbek bilan birga yuradigan bolalar tushunilyapti. Yoki Toshkentlarni aylandim bo'ladigan bo'lsa, Toshkent va uning atroflari nazarda tutilgan, umuman Toshkent yaqinlik ma'nosini ifodalashga xizmat qiladi. Demak, atoqli otlarga qo'shilganda umlashtirish, yaqinlik kabi ma'nolarni ifodalaydi, ko'plik qo'shimchasi haqiqiy ko'plik ma'nosini emas. 6-chi qoida berilyapti. Ayrim so'zlarga qo'shilganda kinoya ma'nosini ifodalaydi. Ayrim otlar yoki olmoslar qo'shilib kinoya ma'nosini ifodalash mumkin. Ha, o'zlarimi yoki o'zlari kelibdilar-da bo'ladigan bo'lsa, bunda demak kinoya yoki kesatiq ma'nosini ifodalashga xizmat qiladi. 7-chi qoidani ko'rdik, yana bir takrorlab olamiz. Mavhum otlarga qo'shilganda ko'plik qo'shimchasi kuchaytirish, ta'kidlash ma'nosini ifodalaydi. G'azablarim keldi yoki xayollarga cho'mdi bo'ladigan bo'lsa, ma'lumotlarga qo'shilganda kuchaytirish, ta'kidlash kabi ma'nolarni ifodalashga xizmat qiladi. Otlarning kichraytirish va erkalash shakllari. Demak, otlardagi o'sha lug'aviy shakllashuvchi qo'shimchalar haqida ma'lumot berilyapti. Otlardagi lug'aviy shakllashuvchi qo'shimchalar, demak, otlarning kichraytirish shakllari cha, choq, chak. Cha kitobcha. Demak, kichraytirish ma'nosini ifodalaydi. Kitob, katta kitob, kitobcha olib keldi, kichkina kitob. Qo'zi, qo'zichoq. Kelin, kelinchak. Demak, cha, choq, chak qo'shimchalari otlarning kichraytirish shakllari hisoblanadi, lekin bulardan har uchalasi yuz yasovchi qo'shimcha bilan shakllash bo'la oladi. Masalan, o'zbekcha gapir bo'ladigan bo'lsa, bunda ravsh yasovchi qo'shimcha bo'lyapti. Agar daftarcha yoki kitobcha oldin bo'ladigan bo'lsa, bunda kichraytirish shakli bo'lyapti. Qo'zichoq, demak, qo'zi qo'yning bolasi, qo'zichoq ham qo'yning bolasi. Lug'aviy shakllashuvchi kichraytirish shakli bo'lyapti. Yangi ma'no ifodalamayapti. Agar maqtanchoq bo'ladigan bo'lsa, maqtan, o'sha maqtanmoq o'zlik nisbatidagi fe'ldan sifat yasashga xizmat qilyapti. Chak qo'shimchasi ham xuddi shunaqa. Kelinchak bo'ladigan bo'lsa, kelin, kelinchak, ikkalasida yangi ma'no yo'q, demak, lug'aviy shakllashuvchi otlarning lug'aviy shakli. Agar kuyinchak bo'ladigan bo'lsa, kuyinmoq fe'lidan kuyinchak sifat yasashga xizmat qilyapti. Gina, kina, qina variantlari bor, jon, xon, oy kabi shakllar erkalash shakllari hisoblanadi. Masalan, qizginam, masalan, bolajon, masalan, zeboxon, zebo oy va hokazo kabi shakllar erkalash shakllari hisoblanadi. Bulardan gina qo'shimchasi k va q bilan tugagan asosga qo'shilganda fonetika o'zi qoidasiga muvofiq yoziladi. Demak, tovush almashinish hodisasi kuzatiladi va xuddi shunday yoziladi, fonetika o'zi qoidasiga muvofiq yoziladi. Gina qo'shimchasini ham egalik qo'shimchasi bilan o'rinlashiga ko'ra farqlanadi ma'nosiga, ya'ni gina qo'shimchasi bu shakldosh, bir o'rinda otlarning erkalash shakli bo'ladi, bir o'rinda o'sha
ayro chegaralov yuklamasi hisoblanadi. Agar faqat ma'nosini ifodalaganda yuklama, erkalash ma'nosini ifodalaganda otning erkalash shakli hisoblanadi. Masalan, qizgin ham keldi. Erkalash ma'nosi bor. Demak, bundagi otning lug'aviy shakli qizimgina keldi. Faqat qizim ma'nosini berayapti, ayrish ma'nosi bor, chegaralash ma'nosi bor, bunda yuklama hisoblanadi. Yoki egalik qo'shimchasi bilan o'rinlashiga ko'ra farq qilishimiz ham mumkin. Gina qo'shimchasidan keyin egalik shakllaridan birontasi keladigan bo'lsa, bunda erkalash shakli hisoblanadi. Masalan, qizginam, masalan, bolaginam. Agar egalik shakli kelib, keyingina keladigan bo'lsa, unda ayrim chegaralar yuklamasi hisoblanadi. Masalan, qizimgina, faqat qizim. Bolasigagina aytdi, faqat bolasiga. Demak, birinchi egalik keyingina kelsa, yuklama, birinchi gina keyin egalik keladigan bo'lsa, erkalash shakli hisoblanadi. Albatta, farq qo'yishingiz kerak. Mashqlarni shartiga ko'ra bajarasiz. Mustahkamlashdagi topshiriqlar, mashqlar e'tibordan chetda qolmasin, hammasini shartiga ko'ra bajarasiz. Rahmat, salomat bo'ling.